25 mingdan bo'lganda 6 tasi 150 ming. Voy, keldingizmi dadasi? Keldim, keldim. Ya qayerlarda yuribsiz? Ko'rmaysanmi havoni qizdirib. Tovba. Rohatga borib kelyapman. Rohatga? Ha, anavi Shodoydan olgan mina olib borib tashlab keldim-da. Ha, yaxshi qipsiz dada. Hozgina yengillashib. Bu muzdayroq narsa yo'qmi? Mana muzday choy bor dadasi. Mana. Haligi yondiryapti tashqi. Ertaga dadasi nabiramizning tug'ilgan kuni. Yo'q, ha? Esizdami? Darrov bir yil o'tib ketdimi, ha? Voy. Darrov deganingiz nimasi? Ha, bir yil ichida qizim bechora qancha tashvishlarni boshdan o'tkazdi-yu. Ha, nabiramizni har hafta shamollashi, ichib ketishi bolam bechorani qiynab qo'ydi-yu. Siz bo'lsangiz darrov deysiz. Tavba. Ha, yaqindagina 5 to'yni o'tkazdik. Hali uni qarzlardan qutulmay turib, hoppa qizi tushmaydi. Yomon qimmatga tushib ketdi. Bekorga oltin qizim, brilliant qizimni bergan olmayman-da. Ha, tavba. Mana qara xotin. Bu bola bir yoshda ham odam taniydimi? Voy, dadasi. Voy, nabiramiz. Voy, onasini juda yaxshi taniydi. Yo'q, ha? Voy, o'yinchoqlarga talpinadi, email edi dadasi. Voy, biram ziyrak. Odam taniydi. Gaplarni tushunadi dadasi. Qaray, qaray, ha? Ilohim, ota-onasini baxtiga, bizni baxtimizga omon bo'lsin. Ilohim, umri uzoq bo'lsin. Dadasi, ishqilib, evara beshigini ham ko'rish bizga nasib qilsin-da. Nega qara? Bu gapinga qaraganda nevarani ham to'yini menga ilib qo'yayapsan. Voy. Hada, dadasi, hada. Axir yolg'izgina qizimiz, birinchi nabiramiz, birinchi evara ham shu nabiradan tug'iladi, dadasi. Voy, shukr qiling, shukr qiling. Shukr, shukr, xotin. Xo'sh, endi nima qilamiz dadasi? Nimani nima qilasiz? Tug'ilgan kunda-da? Ha. Ha, uni yo'lasa. Bitta haligi qo'g'irchoq olib qo'ya qol. Chet ellikidan. Haligi Barbi degan qo'g'irchoq bor ekan-u. Yaqinda kimida qo'lda ko'rib qoldim. Alomati, ko'zlari ochiq. Unda yotqizsang ko'zini yuman. Yana turg'izsang ko'zini ochadi. Yoniga yonboshlasang-da ingalab yig'laydi. Ana shuni jo'natasan, qo'yasan, olam Guliston. Voy, bobo bo'lmay ketinga. Ha? Qo'g'irchoqingiz nimasi, dadasi? Bu qo'g'irchoq ertaga buziladi. Uni tashlab yuborishadi. Mashina bo'lsa boshqa gap. Uni ta'mirlab yurish mumkin. Mashina? Filizni kengroq qiling, dadasi. Filizni kengroq qiling. Hey, mashina og'zingni bir chetdan chiqib ketadi-ya. Bo'pti, fe'li kengroq qildim. Yoniga bittaligi chiroyli qizil ko'ynak olinglar, faqat oq hoshiyali bo'lsin. Keyin hammangni bitta to'rt ham qo'shib jo'natib yuboringlar. Bo'ldi, olam Guliston. Menga qarang. Bu qizingizni bolasini tug'ilgan kuni. Qo'shnini bolasi emas. Nabirangiz? Uni ustiga qudalarimiz katta og'iz bo'lsa dadasi. Tovba. Man nima deyapman, navaramiz tug'ilgan kun. Mana, qog'oz. Mana, ruchka. Yozing. Nimani yozaman? Yozing, yozing. Yo, nimani yozaman? Bo'pti, o'zim yozaman. Xo'sh. Bir lamchi. Qudaga plash. Qanaqa plash? Import plash. Finlandkini olamiz, dadasi. Ayol qudaga esa turklarni plashni olamiz. Mana bu yerda katta guli bor. Hozir shunaqasi chiqdi. Xo'sh, kuyovga troyka. Nima, uchta otmi? Troyka degani bu kostyum shim bilan jileti. Jileti anov soqol oladiganimi? Voy, nega tushunmaysiz, dadasi? Jilet degani bu nimcha degani. Kostyum shim nimchasi bilan troyka deyiladi.
Vay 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 yey, kızımızga ham import plaş olamiz. Xo'sh, bitta chiroyli atlas kiyimlik olamiz. Oyog'iga chiroyli tufli olamiz, dadasi. Ey, menga qara xotin. Sen navarayni tug'ilgan kunini o'tkazyapsan. Bu haliga charlar emas, menimcha. Tug'ilgan kun? Qaynisinisiga ham bir kiyimlik atlas. Xo'sh, ana u erga tegib ketgan kuyovimizni opasi bor-u, dadasi unga bir kiyim bermasa bo'lmaydi. Keyin uy degan qaynisi bor-u, unga tufli ola qolaylik. Har holda bolani ko'tar yuradi. Keyin ana u doyalik qilgan qo'shnisi bor-u, o'shanga bir kiyim. Ey xotin, bularni hammasi pul tursa kerak, pul. Pul turadi dadasi. Hech kim buni sizga tekinga berib qo'ymaydi. Ay, shay pulni qatta olamiz pullar. Qatta olamiz. Topasiz. Shu uy erkagimisiz? Topasiz. Toba. Qizingiz baxti, xursandchiligi sizga kerak emasmi? Yo, kerak, kerak. Sen nimalarni yozyapsan? Nimalarni yozyapsan? Voy. Hali tugatganim yo'q. Shunaqa-de. Unday bo'lsa tugatmang, men davom ettirib qo'ya qolay. Yozing. Nimani yozaman? Mahalla qo'mitasini raisiga bitta zarb chopam. Uni kotibasiga servis. Yozing, yozing. Xo'sh, mahalla xotin-qizlar qo'mitasini raisasiga bitta palto. Yo'q. Lama palto. Yozing. Xo'sh, haligi limuzinida olib kelgan shopirga bitta mayin tapol. To'g'ri. Xo'sh, nikoh qilgan domlaga bo'ldi. Bo'ldi. Namicha balandan kelasiz? To'g'ri. Sizdan past tushmaymiz, biz ham baland kelamiz. Kimga nima qilsangiz, dadasi o'sha narsa qaytib keladi. Dadasi. Bir tog'ari samsa. Xo'sh, bir tog'ari narin. Oltitagina, oltitagina katta-katta tovuq. Bor yo'q. Keyin bir 20 ta jizzali patir dedisi. Keyin haligi har xil shkalatlardan 10 kilo shkalat. Keyin haligi tabrik so'zi yozilgan dadasi kattagina to'rt. Bularni ham hammasi pul turadi dadasi. Yashay, yashay, yashay. Xotin, oy. To'ydan keyin, ey, shuncha to'y o'tkazdik. Qudalarni bordi kelsa, chamlar unisiga ikki barobar qimmat tushgan beshik to'y. Oy, menga qara, navaranga shuncha narsa, somsa, norin nimaga kerak? Nimaga kerak? Dadasi. Bu nabirega emas. Bu udum. Ota bobolarimizdan qolgan udum dadasi. Udum yana o'rgildim. Shularni hammasini qilmasangiz dadasi. Ko'chaga chiqmay qo'ya qoling. Chiqmasam chiqmadim. Pulni qata olaman, pulni qata olaman. Gapingni qaray. Mayli. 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 Chiqmay. O'tiring uyda. Ertaga qizim bechara bolasini ko'tarib uyga yig'lab ko'zini yoshini oqizib kelsa, qo'shnilarni oldida sharmanda bo'lsang, ana unda ahvolingizni ko'raman. Bo'pti, o'tiringni bos. Xotin. Qo'ygin xotin, xafa bo'lmagin. Menga qara, mana shu xarajatni sal kamaytirib yozish iloji yo'qmi? Yo'q. Iloji yo'q. Hali kuyovni, qarindoshlarini, amakivachalarini, xolalarini, tog'alarini, pochalarini hali aytganim yo'q. Bular hammasi siz bo'yningizda. Erkaklarga o'zingiz qaraysiz. Ey xotin, bu gaping bilan sochim ustidan tortib top baspaldog'imgacha terlatib yuboring. Haligi dadasi
Ano eski poshnasi singan tufligim bor edi-yu. Tosh. O'shani ta'mirlab olib kibering. Yaqindagina ikkita yangi tufli olib berdim u. Bularni hammasini sarpada qo'yib yubordim-ku, dadasi. Hali meni ham tuflarimni qo'yib yuborgan bo'lsang kerak. Endi sizikini ham qo'yib yubordim-da. Undan keyin dadasi haligi ikkitagina paypog'im olib kelib bering. Haligi o'zingizga ham paypoq oling dadasi. Qarang, paypog'ingiz yirtilib, barmog'ingiz ko'rinib turibdi. Buni mundoq qilib bekitib o'tirsa ham bo'ladi. Lekin paypog'ni yaxshi gapirding. Ikkalamizga ham yangi paypoq olib Qudanikiga yangi paypoqda kirib boraylik. Bir og'izlari lang ochib qolsin. Xotin, xotin. Yaxshi ham navaramiz bitta ya. Agarda 10 ta bo'lsa yalanga qolar ekanmiz deyman. Voy. Nimalar deyapsiz, dadasi? Demak, kechagi qilingan ishlarga yakun yasasak. Kechgacha ham bitta modda bo'yicha 100% javob olsak, ishimiz bitgan bo'ladi. Ana endi bugungi kun rejasini muhokama qilsak. Kechirasiz-u, bugungi ish rejalarimiz menimcha amalga oshmasa kerak-ku. Nega? Samat aka kelarmish. Samat aka? Ha? Yo. Grafik bo'yicha ish olib boramiz. Hech kim hech qanaqa ish bilan shug'ullanmaydi. Kelishdikmi? O'zim nazorat qilaman. Ya, tushundik. Lekin Samat aka keladigan bo'lsa, rejalarimiz amalga oshmasligi aniq. Bu kim u Samat aka deganingiz? Bu yuqorida ishlaydimi yoki osmondan tushganmi? U yuqorida ishlamaydi u odam. Lekin korxonaga kelsalar, bizni ham ishlatmaydilar, sizni ham ishlatmaydilar. Ja, to'g'ri aytdingiz. Xo'jayin, bilasizmi? Lekin odamiz tanimaysiz. Lekin biz bilamiz, to'g'rimi? U odam ishxonaga kelsa, haqiqatan ham biz ham ishlamaymiz. Bu yerda siz ham ishlamaysiz. Masala shunda. Lofi ham javob oldingiz-u, a? Idora ishi o'z yo'liga. Hamma o'zi ishi bilan band bo'lish kerak, tushunarlimi? Gap bitta. Sizlarga ruxsat. Xo'p, mana. Uf. Samat aka kim bo'ldi ekan-a? Nega undan ham qo'rqadi? A men yaqinda kelgan odam bo'lsam, hech kimdan qarzim yo'q. Hech kimdan qo'rqmayman. Ha, mayli. Bir ko'raylik-chi. Shaytonning ustozi kim ekanligini. Bilaylik-chi. Kiring. Munkimmi? Keling, keling. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yo, uka. Siz bilan bir xushonash ko'rishaylik, uka. Bormisiz? Yaxshimisiz? Salomatmisiz? Rahmat. Barakalla. Bu korxonaga sizday odam zarur edi. Qani, marhamat. Ne odamlar bu korxonani yurg'izaman deb roza harakat qilishdi, birontasi yurg'iza olmadi. Lekin xudo xolasa siz yurg'izasiz. O'zim duo qilaman, uka, o'zim. Rahmat. Xo'sh, xizmat. Xizmat? Xizmat siz bizga buyuring, mana biz xizmat qilaylik, uka. Ko'zimizda nuri ravshan bo'lib turibdi. Bilagimizda kuchimiz bor, hali tog'i talqon qiladigan kuchlarimiz bor, uka. Buyuring. Tushundim. Bizga kelishingizga sabab, xo'sh? Yo'q, aytyapman-u, siz. Buyuring, biz bajaraylik, uka.
bu korxonaga kelganimizda mana shu qora sochimiz oqardi, to'xildi. Xo'pmi? Tushunarli, tushunarli. Demak, faxriysiz, shundaymi? Ha. Qaysi yillar bu yerda ishlagansiz? Endi ukaja, savollar bilan ko'mib tashlamang. Iltimos. Biz ishlagan paytimizda sizni otangiz yalang oyoq yurardi. O'sha paytlar juda og'ir zamonlar bo'lganda, uka. Qilich bilan kelganki, qilich bilan kurashganman. Miltiq bilan kelganki, miltiq bilan. Sinfiy dushmanlar bo'lardi. Ana shularga qarshi kurashgan odamlardan bittasi roparayizda o'tiribdi. Mana. Tushundim. Bu qilich, miltiq deyapsiz, yoki urushda bo'lganmisiz? Bo'lmasak, uka. Aslida yoshsizlar bilmaysizlar-da. Urushga borganlar germonlarga qarshi urushgan. Biz front ortida sinfiy dushmanlarga qarshi urushganmiz, uka. Shunaqami? Ha. Ha, mayli, tushundim, ota. Xo'sh, endi asosiy maqsadga o'taylik. Bu yerga kelishingizga sabab nima? Mana qara, sen Karim qassobni o'g'li emasmisan? Qaysi Karim qassob? Men. Hozir. To'ta. Hozir agar surishtirib chiqadigan bo'lsak, men seni yo amaking bo'lib chiqaman, yo tog'ang, sen menga jiyan bo'lib qolasan. Menimcha sen sarimsoq sartaroshi o'g'lisan. Topdingmi? Qanaqa sarimsoq sartaroshi o'g'li? Yet. Mani bobolarim hammasi, otalarim, bobolarim hammasi mana bu yalang'ochda lavlaga ekishgan. Ha, ikkinchisi bo'lsa mana bu duradgor beshikchi bo'lgan. Bo'ldi, shunday demaysanmi? Qodir beshikchini nevarasi mandiki? Ota, Qodir beshikchi emas, Sodiq beshikchi. Sodiq beshikchi, yaxshi beshikchi. Taniyman, yoshligimdagi do'stim. Meni ko'rsa tikka turib quchoqlashib ko'rishadi deb bu odam. Zo'r yigit. Ha, taniyman. Ota, meni buvam frontda halok bo'lganlar. E, shundaymi? Sodiq beshikchini Xudo rahmat qilsin, yaxshi odam edi. Ilgari mana shu qo'llarim bilan seni ko'tarib yurganman. Dodang seni erkalatardi. Sizmi? Ha, ko'tarib yurganmisiz? Ha, bo'lmasam. Ye, qo'yilmane, ota. Men bobom frontda halok bo'lganlardan so'ng 40 yildan keyin tug'ilganman. Ha, bo'lmasa seni otangni ko'tarib yurganman. Tushunarli, ota, bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, endi asosiy maqsadga ko'chaylik. Asosiy maqsad, uka. Avvalobor seni tabriklagani keldim. Rahmat. Keyin bu korxonadagi ishlar bemaza, yoqmas. Bularga ishonmagin. Tushunarli. Yana nima? Bular ilonga o'xshab qo'yningga kirib chaqqanini bilmay qolasan. Ilgarigi rahbarlarning qo'lidagi qamchisdan qon tomadi, uka, qon. Shunaqami? Ha? Ha, bu ilgardagi rahbarlar qamchi bilan boshqarganmi deyman? Qachon shunaqa bo'lgan ekan? Ha, endi ichki dushmanlarga qarshi kurashish kerak bo'lganda, uka. Tushunarli. Yana nima gap, ota? Endi asosiy maqsadlardan bittasi biz nafaqaxo'rlarga e'tibor juda kam. Undan keyin biz odamgarchilikdan chiqib qoldikmi, uka? Ha? Sizlar hech qachon nafaqaga chiqmaysizlarmi? Xuddi shunday rahbar bo'lib o'tib ketmasanglar kerak. Ota, nimaga tushunmaysiz? Biz hammaga e'tibor beryapmiz. Mana yaqinda hamma faxriylarni, nafaqaxo'rlarni yig'dik, chaqirdik, bayram qildik, hammaga dasturxon yozib, birlagandan osh berdik. Ikkita odamga birlagan osh, bitta ko'ylak, o'sha ko'ylak sig'gani ham yo'q, uka. Uni o'rniga bitta kostyum shim, bitta palto. Abita to'pli bersanglar, duo qilardik, uka. Men hali ko'raman. Sizlar nafaqaga chiqqanda hoyna-hoy sizlarga bir jup paypo bermasa kerak, ha? Otaxon, o'zi idoramiz kichkina bo'lsa, uning ustiga xodimlarimiz kam, o'rtada mana pul yig'dik, sovg'a salom oldik, yangi yilda ko'rishdik, Navro'zda ko'rishdik. Hamma minnatdor-ku, ota. Ya mumkin emas, yopasini. Ko'rdingizmi, farosatni ko'rdingizmi? Ikkita odam gaplashib o'tiribdi deb o'ylamang. Yopasini. Hamma deysan, uka. Ha? Men ham o'sha hammaga kiraman, ha? Yoshligimmi? Qaymog'ini malchi korxonada o'tkazgan bo'lsam, sinfiy dushmanlarga qarshi kurashgan odamga, mana shu gaping to'g'rimi, ha?
Doğru mu? Ota, demek... Demek siz bizani sovg'a salomlarimizdan ko'nish to'lmagan. Sizni alohida chaqirib, rahbarlantirib, sovg'a salom berishimiz kerak. Shundaymi? Sovg'ang kerak yo'ka. Sen o'zing xizmat qilding. Mana bu xodimlaring yugurib yelib, xizmat qilsin menga, uka. Xo'p, xo'p. Xo'p, nima deysiz, ota, nima deysiz? Avvalo bor, uka. Ha. Meni kvartiramni markazga almashtirib berasan. Navaralar ko'pda. A ko'paydik, sig'mayapmiz. Undan keyin bitta navaram institutga kira olmadi. Hozir qanaqadir institut bor ekan, kontakt degan bir institut bor ekan. Kontakt? Ha, o'shanga kirgizib qo'ygan u. Kontakt emas. Kontrakt. Ha, barakalla, o'sha kontrakt. Pul to'lash kerak ekan de u. Ota, bu pulli o'qish sizga og'irlik qilmaydimi? Nega og'irlik qilmas ekan? Menga og'irlik qiladi o'sha. Ha, nafaqadagi odam bo'lsam, og'irlik qiladi uka. Undan keyin yana bir navaram bor. Juda oyoq qo'llari shunaqangi chaqqonki, o'shani biron bir joyga tirkashtirib qo'y. Yetishsizki, ha suyagi bizniki uka. Ha, shogird chiqar. Uf. Bo'ldimi ota? Yo'q uka. Yana bittasi qoldi. Ha, qo'lingni uchida qilasan bu ishni. Juda yengil. Nafaqamni sal ko'tarib bergin uka. Kamdi. Nafaqa? Ha? Ey ota, nafaqa muddati o'sha davrga xos. Ey hozir meni qo'limda bu ish kelmaydi-ku. Voy. Shunda katta korxonani rahbarini qo'lidan ish kelmaydi. Ha, o'sha u rahbarga uchrashgin. Ha, biror narsasini to'g'irlab bergin. Ha, sendan bugina. Ha, bizdan bugina. Ha, duo qilaman deyman uka. Ha, sal oshirsang nima bo'pti? Ha, davlatimiz katta. Boy. Ha, bitta odamning nafaqasini oshirsa, oshiribdi. Ota, ol tovog'im, ber tovog'im deng. Ha, barakalla. Tushungan odamsan. O'zi otangni o'zi shunaqa tushunadigan yigit edi-da uka. Ha. Zo'rda uka. Yegan og'iz uyalar deng. Ha, barakalla. Barakalla. Sendan ugina, ha bizdan, ha bugina uka. Ha, demak, pul olma, duo ol demoqsiz-da. Barakalla. Siz duo qilaverasiz, davlatimiz boyib ketaveradi-da. Ha, mayli. Ota, qani hujjatlaringizni bir ko'raychi. Ya, qanaqa hujjat uka? Ha, hujjatni hozir men senga yotdan yetib beraman. Shu 60-yinchi yillar edi. Ha. Kuz edi. Shu ipodromdan shu bedi o'rimdan kelganman-da, shu 4-chi o'rimmi, xudo. Esimga solsa hozir yo 5-inchisi. Shunda kelib butga ishga kirdim-u, keyin universitetga o'tib ketdim. Direktor bo'libmi? Ay, yo'q, qorovul bo'lib uka. U paytda mol juda kamsil bo'lgan. Ular ham menga biror narsa berib turardi. Ularni ham duo qilganman uka. Qancha ishlagansiz bu yerda? 7 oymikin? Yo, 9 oyu 4 kun ishladim. 9 oyu 4 kun? Ha? Kim bo'lib? Navbatchi vaqtchi bo'lib ishladim uka. Navbatchi vaqtchi? Ha? Ha. Qorovul bo'libmi? Ye? Nima? Qorovul odam emasmi uka? Ey, aytib qo'y. Qorovul agar mana shu korxonangizni qorovullamasa, 2 kunda talantaroj bo'lib ketadi uka. Hammi? Haqqi qish deganimiz yo'q, yozni yoz deganimiz yo'q. Xizmat qildik-ku. Endi tushundim, ota. Ha, barakalla. O'zi ota shunaqa tushunadigan odam edi. Barakalla. Ota, demak, yangi kvartira deng? Yo'q, o'zimni kvartiramni markazga almashtirib bergin. Ana navaramni institutga joylashtirib qo'ygin. Ha, bitta navaramni ishga joylashtirib qo'ygin. Nafaqamni oshirib bergin. Ye, ota, bitta navarangizni institutini pulini to'lab qo'yay. Ikkinchisini o'zimga qorovul qilib olishim kerakmi? Ye, ana endi qorovul qilasiz. Ha, hech bo'lmasa tuzoqroq bir lavozimga qo'ying. Hammovun qo'yaling uka. Nima? Qo'l oyog'i chaqqon, ikkisizki, ha shuyagi bizniki uka. Ha, biron bir shogird chiqarmaysizmi? Demak, nafaqani oshirish, navarangizni muvon qilib olish. To'g'ri? Ha, opoqimni ham nafaqasini oshirib berishim kerak, to'g'rimi? To'g'ri. Ha, yana nimani iltimos qilasiz? Ha,
o'lgan buvangizga marmar tosh o'rnatib beraymi qabriga? Ha? Yana nima qilib beray? Tug'ilmagan evarangizga bog'cha qurib beraymi? Yana nima qilib beray, ota? Ay, uka. Ha, bo'lar bo'lmasga namuncha var, var qilasiz, yozsiz. Ha, bunaqa siqilmaydi, uka. Ota, yana nima qilib beray? Asfalt yotqizib beraymi? Yo'q. Asfaltli. Shukr asfaltchi mahallani asfalt qilib berdi. Siz undan ko'ra chiroq bilan gazga pulini to'la bering, uka. Chep, shu chig'i tez aylanadi. Hop, o'zim xabar olaman. Bu yoshligi nima bo'ldi? Aslida hozir yoshsizlar. Hozir temir bo'lishinglar kerak. Bizga o'xshab metin bo'lishinglar kerak. Ahvolingiz qarang, uka. Mana kecha mana xo'jalik mollari magaziniga kirib, arzimagan 50 kilo kraska bilan 4 tonna semon so'ragandim. Qushdan ketib turibdi-da. Qanaqa yoshlar bular? Mayli, xabar olarman sizdan, uka. Jay yoshsizlar-da. Bu siz bilan gaplashib eng asosiy masala esdan chiqibdi-yu. Nima? Abi aha xush xabar uka, bi aha xush xabar. Yo. Qanaqa asosiy masala? Xush xabar bi aha. Ha, to'yga yetib keldim. Kelinni olasiz, bola chaqani olib to'ppa to'g'ri biznikiga borasiz-da uka. To'y? Ha? Yana qanaqa to'y? Mayli, ota. Mayli, ishxonamizdan 2-3 kishini yuboramiz, xizmat qilishadi. Ayyo, bunaqasi yaramaydi uka. Butun korxona borasizlar. Odam bir marta 70 ga to'ladi. Yubileyku uka. Ay, tushundim. Choy tashmi, ovqat tashmi. Mana yigitlarimiz bor qarashadi. Ya, bunaqasi yaramaydi. Men qarang, choy tashiydiganlar bor. Ha, biz ro'yxat qilib qo'yganmiz. Shuni hozir o'qib beraman sizga. Xo'p desangiz. Shahar markazida uka. Navruz degan restoran bor. Navruz? Ha? 200 tami? 250? Borana 300 ta odamga joy tayyor qilasizlar, xo'pmi? Odam bir marta 70 ga kiradi. Keyin ahvo qilganinglarni foydasi yo'q. Ne odamlar bu korxonaga kelib 70 ga kirmay o'tib ketdi, xo'pmi? Odamlar o'tirgandan keyin bittadan somsa beramiz. Undan keyin mog'ora. Ana undan keyin sal o'tmasdan norin qazisi bilan. Qaray. Oxirda shashlik tortamiz. Shashlik. Ya'ni tasvirchilar, boru tasvirchilar. O'shandan bir ikkitasini etib qo'ying uka. Ha, bu tarix, ha, bu korxonaning obro'si. Ha, 70 ga har kuni ham odam to'lmaydi. Xo'pmi? Undan keyin xopizlar masalasiga keladigan bo'lsak, ko'proq bo'lgani ham ma'qul. Bir tarafda Yulduz Usmonov, bir tarafda G'ulomjon Yoqubov, bir tarafda Ozodbek Nazarbekov. Chet eldan ham agar biz xonandalarni itadigan bo'lsak, ham meni obro'yim, ham mana shu korxonani obro'yim. Iloji bo'lsa Ozarbayjondan Zaynab Xollorovani etish kerak. Jazur etadi-da. Tojikistondan Jurabek Murodov etish kerak. Ala Pugachova o'sha yubiley kuni Toshkentda konsert berar ekan 7-chi eri bilan. O'shalarni ham birovga etsak bo'ladi. Nega bo'lmas ekan? Kabzon ham keladi. Eng oxirida uka navbatni Sherali Jo'rayevga beramiz. Sherali Jo'rayevga? Ha? Nega endi oxirida? Endi boshida bersak qolganlarga vaqt yetmay qoladi. Xo'pmi uka? Odam bir marta keladi-ku 70 ga uka. Ko'rganmiz birontasini, ikki marta 70 ga kirganini. Hay, uka, hay. Mana qarang uka. Hay, uka. Men boy kirib kelayotganda, mana qarang uka. Kirib kelayotganda qora Nexia turibdi. Sizga qarashlaymi shu? Sizga qarashlaymi uka? O'shani bir 4 kunga menga berasiz. Xo'p deng, duo qilaman. Xo'p deng. 4 kunga. Xo'p. Ha, barakalla. Eting hozir qo'ying. Hozir qo'ying. Solih, ko'chaga chiqib turgan holda chiqaman. Otaga xizmat qil. Ha, barakalla. Otaga xizmat qil. Ko'chaga chiqib turgan holda chiqaman. Zo'r bo'ldi-ya. Abiyog'i ham xamirdan qil sug'urganday, endi chiqdi qo'ydi. Hozir to'ppa-to'g'ri ipodromga boraman.
ipodromdan chiqaman deb, Abu Sahiyga kiraman. Abu Sahiydan chiqaman deb, to'g'ri mashina bozorga boraman. Bitta toy so'rayman, yo'q, toyni boshim ko'raman. Bitta Lacetti so'rayman. Qani bermasin-chi? Mana shu dunyoni ko'ziga shunaqangi torqib ko'rsatib qo'yiki. Mana qaranglar, sizlar ham to'yga kelinglar. Quruq kelmanglar. Biror narsa ko'tarib kelinglar. Duo qilaman. Hamma ham 70 ga har kuni kirmaydi.